Marg'ilondagi Farg'ona quvur ta'minot korxonasida bir vaqtning o'zida ham gazda ham ko'mirda ishlaydigan isitish qozonlari ishlab chiqarilyapti. Hududdagi ko'plab ijtimoiy soha obyektlarida ulardan keng foydalanilyapti ham. E'tiborlisi, bu korxona mahsulotlari qo'shni davlatlarga eksport ham qilinmoqda. Marg'ilon shahrida joylashgan Farg'ona quvur ta'minot mas'uliyati cheklangan jamiyatga tegishli mana bu sexda 7 turdagi isitish qozonlari ishlab chiqariladi. Xitoy, Rossiya, Turkiya davlatidan keltirilgan uskunalar yordamida bugungi kunda 30 kilovatdan 250 kilovatgacha bo'lgan isitish qozonlari tayyorlanmoqda. Korxonaning yillik ishlab chiqarish quvvati 1200 donani tashkil etadi. Farg'onada bunday mahsulot ishlab chiqaruvchi korxonalar talaygina, lekin bu yerda ishlab chiqarilgan isitish qozonlarining sifati va samaradorligi qishning kutilganidan pastroq haroratida yaqqol ko'zga tashlandi. Ham gazga ham ko'mirga moslangan. Bir xil vaqtda gazingiz bo'lsa gaz, gazingiz o'chib qoladigan bo'lsa ko'mirni yoqib, isitishda davom ettirishingiz mumkin masalan. Gazga moslashtirilgan bo'lsa, garelka qo'yilgan bo'lsa, aytaylik, gazda uzilish bo'ldi. U paytda qanday o'tadi muqobil yoqilg'iga? Juda qulay, juda ham oson bu narsamiz. Shu oddiy bolgakasi bor. Shu bolgakasini yechadi. Qo'shimcha ichida ham garelka, ham ventilyator, ham o'sha kolesnikini qo'shib beramiz. Eshigi bo'ladi o'zini. Shu garekasini bolgakasida yechadida ko'mir yoqishni davom ettiradi. Mabodo keyin yana 3-4 kundan keyin gazi keladigan bo'lsa, shu yana garekasini qatirib turib davom ettiraveradi. 30 kilovatlik isitish qozoni bir sutkada qancha ko'mir sarflanadi mana shunga? Ko'mirda kilokaloriyasiga bog'liq. Masalan, hozir o'zimiz Angrenda ko'mirini oladigan bo'lsak, Angren ko'miri ham juda ham yaxshi. Soatiga g'izata bir 16 kilo, 17 kilo rasxod qiladi soatiga. 30 kilovatlik isitish qozoni qancha kvadrat metrni isitadi? 250 kvadrat metrda 30 kilovatlik kotelimiz bemalol isitib issiqqina qilib beradi. 2007-yilda faoliyat boshlagan korxonada o'tgan yillar davomida har jihatdan mustahkam va sifatli isitish qozonlari ishlab chiqarish ustida izlanildi. Natijalar esa o'z bo'yini ko'rsatmoqda. Farg'ona shahridagi Timur Megilar maktabi ularda 1.6 megavatlik katta-katta kotellar qo'yganmiz. Ichida o'sha o'zimiz 250 kilovat, 200 kilovat kotellardan yig'ib, o'sha 1.6 megavat yaqindagina mana jamoat salomatlik institutiga qo'ydik. U yerda ham 1.6 megavat. Undan tashqari Farg'ona shahrida yangi qurilgan tug'ruxonaga qo'ydik. Viloyatimizda bir 70% obyektda davlat muassasalarida bizning kotellarimiz ishlayapti. Farg'ona viloyatidagi aksariyat ijtimoiy soha obyektlariga shu yerda ishlab chiqarilgan isitish qozonlari o'rnatilgan. Xususan Marg'ilon shahar tibbiyot birlashmasiga qarashli tug'ruq kompleksining 3 qavatli yangi binosiga o'rnatilgan 400 kilovatli isitish qozonlari ham mazkur korxona tomonidan ishlab chiqarilgan. 2 ta 200 li model qo'yilgan, qishki usulda mana gazga ham ko'mirga moslangan. Radomimiz 3200 kvadrat metrini bemalol isitayapti. Bittasini mana ko'rsangiz, bittasini bir pasta gazga moslaysiz, ikkinchisini ko'mirga. Gaz umuman yutsa ikkosini ham ko'mirga, gaz ko'paysa ikkosini gazga moslasa bo'ladi. Uzog'i bilan 5 minutda o'tadi. Texnika bezopasnost tomonidan ham qulay. Termostati bor ekan, o'zi o'chadi, o'zi yonadi. Suv ham balandlab ketsa o'zi gazni pasaytiradi, o'zi balandlatar ekan. O'sha qulaylari qulaylik bizga. Bizga berilgan ma'lumotlarga ko'ra, bu yerda asosan ko'p qavatli uylar, ijtimoiy soha obyektlari, yirik bino va inshootlarni isitishga mo'ljallangan isitish qozonlari ishlab chiqariladi. Shuningdek, aholi xonadonlariga mo'ljallangan 10-20 kilovatli isitish qozonlari tayyorlash imkoniyati ham mavjud.